Мужик ga bitta video qo'yib ketaman. Bu мужик lar uchun man bilan qolgan, o'sha Tailandga vaqtim man bilan qolgan поддержка larimga, подписчик larimga-da bu. Bitta video qilsam, O'zbekiston bayrog'ini qo'yib, menga motivatsiya qo'yib berib yuborishadi-da. Men aktivimni ko'rib o'zi, блядь, yana ham hujurlanardim-da. Men oldindan aytganman, bizga texnika emasdir. Texnika kerak emasdir. Bizga borki, men ko'chaga qanday urushsam, shunday urush qilaman deganman. Ha, ana shu. Shana shapaloq urib dard berayman borki, inshaalloh. Shuni bilinglar, sizlar bitta удар hal qilib qo'yadi, главный Alloh. Keldi. O'zbekistonni поддержка sida dunyoga поддержка yo'q, ishonaveringlar, manaman degan. Keldi O'zbekistonga bitta hayb qildi, gap yo'q, yutdi. Поддержка O'zbekistonni ham поддержка sini olib chiqib ketdi. Manga ishonchi o'lganlar, o, men hali o'lganim yo'q. Alhamdulillah, tuppasi bo'lib chiqdim. Sizlar спортсмен, главный birinchi поддержка. Bosammiz deb. Joni borlar, borki, joni borlar. Testosteron baland borki, o'zimiz o'zbeklar. Ey, поддержка ni qilinglar, inshaalloh men sizlarga ko'rsataman. Gap yo'q. Men ishonayman, shapaloq urib o'tarib berayman, xudo xolasa. U texnika qilib yuraveradi u, karatsiyaga o'xshab. Ладно? Sizlar поддержка ni bosinglar, bo'ldi.